Bolalikning bag'ri keng toza. O'ynab kulsa qanday zo'r soza. Soydek jo'shib ko'nglin xuv yoza. Jilolasin ikki daryoni. Bolalarga bering dunyoni. Pur hikmatni o'rganar sizdan. Odati shu yuradi isdan. Goho kuchli zihinli bizdan. Tanib olsin ilmu ziyoni. Bolalarga bering dunyoni. Mo'jizalar qilmoqqa qodir. O'zbek o'g'li bolajon botir, yuragida polvonlar yotur, ma'rifatdan qurgay binoni, bolalarga bering dunyoni. Yarashadi shirin toyligi, beg'uborlik uning boyligi, shohliklari gul chiroyligi, shodga ulab yeru samoni, bolalarga bering dunyoni. Oymomodan tushgan kulchalar, yirtandirda pishgan kulchalar, Vatan uchun aziz shunchalar dunyo qadar kengdir imkoni bolalarga bering dunyoni.